yo'li ketishdi. Bòydoqliging yaxshidi. Ajon! Qizlarga gap o'tarding, olqa to'g'ri yo'tarding. Ajon! Yoshlik geçti, to'tarding, bo'ydoqliging yaxshidi. Har nimani xohlovchi, ajon! Har nimani xohlovchi, yo'q edi sendek ovchi. Kechalaring 12 ni 1 ni kelsa ham yo'q edi shu tergovchi. Yo'q edi shu tergovchi, bo'ydoqliging yaxshi edi. Uylandim deb unutvormang. Choyxona yo'qli palov to'ralardi. Endi tepib bukmang taqir. Ko'rarlar.